Marafon haqida fikrlar umumiy. Biznes marafonning 2-chi mavsumi qish bo'lishiga qaramasdan, kun qisqa bo'lishiga qaramasdan juda zo'r bo'ldi, ko'tarinki ruhda bo'ldi. Avvalgi 1-chi mavsumda ayniqsa mana vodiy tomonidagi, rosa biznesga qiziqqan yoshlar tomonidan biz bilmay qolibmiz, e'lonni to'liq qamrovida ishtirok eta olmadik deb yozishgandi. Bu safar haqiqatda o'zlarini qanchalik biznesga, ilmga haris ekanliklarini ko'rsatishdiki, bordik. Hatto tik turishga joy yo'q zallar bo'ldi. Butun respublika bo'yicha aylanilgan bo'lsa, ustozlar baraka topishsin, hammasiga alohida rahmat aytamizki, kunni kun demay eng cheka-cheka joylargacha o'tgan mavsumga nisbatan farqli o'rinlaroq mahallalargacha borishdi, bordik. Biz doim aytamiz, shu uchrashuvlar doirasida agar bir dona bo'lsa ham bir yigit yoki qiz hayotini o'zgartirib yaxshi tomonga bir chetga bir migrant bo'lib ketish kelajagidan voz kechib nimandir o'zgartirsa, hayotida bir jiddiy sahifa ochib ish boshlasa biz xursand bo'lamiz va missiyamiz bajargan bo'lamiz deb o'ylaymiz. Va bitta emas, men o'ylayman minglab yoshlar, ehtimol bir necha 10 minglab, 100 minglab bolalar, yigitlar, qizlar o'z hayotini o'zgartirdi. Muhammadali aka, mana hozir yaxshi tomonlarini aytdingiz, ayrim viloyatlarga bora olmadingiz, ayrim sabablarga ko'ra. Tanqidiy savollarni ham beringlar. Yoshlarimiz, oy, biz tashkilot sifatida qiynalib ham qoldik, ayrim sabablar bo'ldi. Va yana kelishingizni so'rashdi va taklifni aytmoqchiman. Mana shu bora olmagan viloyatlarga agar qayta uyushtirsak bora olamizmi? Xudo nasib qilsa albatta boraman. O'zi qo'ldan kelguncha maksimal harakat qildik har bitta viloyatga borishga. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, biznesdagi ba'zi bir sabablarga ko'ra ochilishlarga to'g'ri kelib qolgan payt bora olmadik. Lekin o'zi odatda avvallari 2 yilda bir butun O'zbekistonni aylanib chiqardik. Hozir 1 yilda 4 marta aylanib chiqyapmiz. Bo'lmay yuksalish loyihamizni ochilishi doirasida har bitta viloyat markaziga borib yoshlar bilan uchrashuv qilyapmiz. Xo'p. Muhammadali aka, o'sha yerda yoshlarni berayotgan savollarni kuzatdik. Qiziqishlarini ko'rdik. Mana siz 1-chi mavsumda ham, 2-chi mavsumda ham bevosita ishtirok etdingiz. Yoshlarda savol berish saviyasi oshganmi? Juda ham oshgan. Juda ham oshgan. Avval faqat savol nimani atrofida aylanardi? Masalan, necha soat uxlash kerak? O'z yoshlarda ko'p beriladigan savol, hamma necha soat uxlash kerak, necha soat uxlash kerak deb savol beradi. Hech kim necha soat o'qish kerak deb savol bermaydi nimagadir. Hayotim markazida uyqu turadim, o'qish turadim. Bu safar ko'proq o'qishga, kitoblar tavsiyasiga, avvallar faqat biznesni qanday boshlasam bo'ladi yoki kredit haqida savol aylangan bo'lsa, bu safar ancha chuqurroq, jiddiyroq savollar bo'ldi. Yana ayniqsa Qoraqalpog'istonda biz juda xursand bo'lib ketdik. Ya'ni bir akamiz o'zlari kitobxonlik bo'yicha musobaqa qilib, o'zlarini yonidan Spark sovg'a qildilar 1-chi o'ringa. Odam xursand bo'lib ketdi. Ya'ni bundan o'rgansa bo'ladigan narsa nimaki, biz jamiyatdagi katta-katta islohotlarni faqat hokimiyatdan yoki yuqori tashkilotlardan kimdir qilishiga o'rganib qolmasdan, tashabbusni yoki muammoga yechimni har bir fuqaro o'laroq qilsak bo'lar ekan. Shunaqa ajoyib insightlarni olib keldik. Biror bir narsani bo'lishamiz deb borasizda, ajoyibki o'zingiz bir narsa o'rganib kelasiz. Shunda xursand bo'ldik. Yoshlardagi himmatni, yurtdoshlarimizdagi himmatni ko'rib xursand bo'lib ketdik. Savollarga o'tdikmi? Yana bitta beraylik, chunki savol to'lib ketdi. Muhammadali aka, mana shu viloyatlardagi marafonlarda eng esda qolarli viloyat sizningcha qaysi bo'ldi? Jizzax viloyati bo'ldi. Sabab? Men aynan Jizzax danligim uchun emas. Kirganda o'zingiz ko'rgan bo'lsangiz kerak. So'rasam maylimi deyman, uni aytayapman. Dengiz bo'lib turibdi-da, kirsangiz ignani otsangiz yerga tushmaydigan darajada shu qadar odam ko'p kelgan. Ayniqsa o'sha Jizzaxdagi bo'lgan Nilufar opa Anvarimdani nutqi meni rosa ta'sirlantirdi. Ya'ni inson bir gap bor-da, eshituvchi quloq bo'lmasa, gapirguvchi til bo'lmaydi degan. Ya'ni u joyda deyarli hammamiz ochildik. Umidjon aka bo'lsin, Nilufar opa bo'lsin, boshqa bir ishtirokchilar bo'lsin, hamma yurakdan gapirdi. Hamma juda ham bir auditoriya yaqin olib gapirdi. Juda ham inson ko'p yoqdan ma'naviy oziq olib keldi. Muhammadali aka, menda esda qolarli jihati mana shu Jizzaxda Rizvon akaning kelganlari bo'ldi. Chunki bir maza qilib suhbatlashdik-da, haqiqiy. Shunday. Zo'r suhbat bo'ldi.